Hammaga salom, do'stlar. Bugun biz Minecraftga kirdik. Обычный мир. Bugun biz nima qilamiz? Pastga boraylik, nima bor ekan? Алмазник. Nima qilamiz buni? Kiyib olsa bo'ladi. Mayli. Lekin bu bitta ko'chada narsa bor. Bor. Ender portal kursi qurolmaganman. Hozir mana shuni qanaqa quradi? Ender portalni. Вообще qurolmaganman. Qurish ham qiyin. Mayli, ketdik. Qayerqa boramiz endi? Ketaveramiz shakt qidirib. Ayo, narsalarni qo'yib ketdi-yu. Olishim kerak. Lekin yana qanaqadir zo'r narsa qilaman, agar o'sha bo'lsa zo'r. Золотой kamonchi chiqadi degan chiqadi. Shundoqda nima bor? Желез, har xil narsalar olib olamiz. Endi keyin olib olib shaxtaga boramiz, topa olsam agar 7 урон, 8 урон qilichlarni olib boramiz. И ana qani nima, ana uchar bor-u, o'sha qanidi? Esimdan chiqarib qo'ydim. Litr topolmayapman. Balki naridadir. Boshqasini qarab ko'raychi. Kiyib olib, hozir yoki ko'chaga chiqamiz. Tepaga babam borish kerak. Manga litr kerak, litr. Litr. Bir ham yo'qmi? Ha, mayli, keyin qaytib kelarmiz. Biz ham oldin ko'rinmas qolaylik. Anga o'tamiz ko'rinmasni. Poylerga mana poyimiz. Yo'q bo'lib qoldimi? Ha, ishlar shekilli. Ayo, boshqa qilib qoldimmi? O'lib qoldimi bu? Yo'q, o'lmadimi? Yo'q, ko'rinmas bo'lib qoldim. Tutun chiqdi-da. Ha, mana tutun deb o'yladim. Lekin tutunmas ekan, mayli, ketdik. Tepaga boramiz. Nima qilamiz tepada? Mayli, akalar, xayr.